Aynen o'zim tarixim o'lmamagandek va undan keyin yillar davomida erishilgan ketma-ket nima deydi raqamlar. Biroz kutsak, yana ko'pchilik ulanadi. Konkurs endi har xil giveaway'lega qatnashayotganim hisobiga. Da, ko'pchilik yangi obunachilar, o'shanga o'zim haqimda qisqacha aytib o'taman. Avvalambor ketsa bir 20 daqiqa ketishi mumkin. Nu, nima desam bo'ladi? Karyeram juda ham qiziqarli. Ko'pchilikka qiziq bo'lsa ajab emas. Unda chunki juda ham ajoyib raqamlar bor. $36 boshlab bir necha million dollargacha. Dubayda anaqa ishlamaydi. Nima deydi, anu hech kim ulab bo'lmaydi, bo'lmasa ulardim ko'pchilikni. Komentni o'chiramiz, обязательно o'chiramiz kommentda va planlar haqida gaplashamiz. Va sizlarga trading sohasini sodda qilib tushuntirishga harakat qilaman. WhatsApp bro, Abbasjan, привет. Qachon iPhone berasizlar? Ek qoyalar. VPN'de ham ishlamaydi Dubai'de. Bilmadim, har xil VPN'de ishlab ko'rdim. Lekin ishlamadi. Efirlarni har doim sahranit qilmayman. Xo'p, kommentariyni o'chiramiz va yangi qo'shilganlar uchun o'zim haqimda qisqacha ma'lumot berib o'tsam. Ismim Aziz, familiyam Xalikov. So'nggi yillarda nima deydi? Ko'pchilik o'sha pahlavacha videosidan keyin mani tanishni boshladi va shundan keyin yani undan oldin ham televizyonlarda chiqish qilgandim. Startup Plus ko'rsatuvida chiqish qilgandim va bir qancha kichkina ko'rsatuvlarda chiqish qilgandim. O'zim haqimda qisqacha aytib o'tsam, 1989 yil Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanida tug'ilganman. Yoshligimdan nima deydi, Toshkent shahrida katta bo'lganman. Aynan ota-onam shu Toshkent shahrida o'qiganlar, ishlaganlar. Shuning uchun choyli kanikul faqat qishloqda o'tardi. Boshqa payt Toshkent shahrida 102 o'rta maktabda o'qiganman. Shayxontohur tumani. Xullas, eski shahar. Kallaxonatuvchi. Eski shaharda katta bo'lganman. Chorsu tomonlarda g'unchada. Yoshligimda 97 yili bizani adamiz olamdan o'tganlar. Nima yolg'iz ona qo'lida katta bo'lganmiz. Internetda uzilishlar paydo bo'ldi, uzr. Yoshlikdan juda katta ambitsiyada o'sganman, chunki aynan yosh bo'lsam o'sha otamni yutuqlarini ko'rib katta bo'lganmiz. Lekin o'sha otam o'tgandan keyin onamiza juda ham ko'p qarindoshlarimiza bizani qishloqqa qaytishi va bizga yordam berish taklif qilishgan, lekin bunga faqat onamiza ko'nmaganlar. Bizani Toshkentda o'qitib shu maqsadda Toshkentda qolganlar va 102 o'rta maktabda o'qiganman.
2007 yil Toshkentda Axborot texnologiyalari universitetiga kirganman. 2011 yili bitirganman. Agar sizni do'stlarim ko'rishgan bo'lsa, agar ko'rishayotgan bo'lsa, mani maktabdagi yaxshi bilishadi. Yoshlikda ko'p o'rtoqlarim o'sha Counter Strike oyuni endi paydo bo'lgan paytlar, o'sha paytlar o'sha o'yinlarni o'ynab yurishganda, man ulardan alohida ajralib internetga kirishni boshlaganman 14-13 yoshlarimdan boshlab. Va yoshligimda nima deydi, hacker bo'lishni orzu qilganman. Endi hammani har xil orzusi bo'ladi. Kimdir kosmonavt bo'laman deydi. Va o'shaning uchun Axborot texnologiyalari universitetini tanlaganman. Va hackerlik bilan Lyubitelskiy shug'ullanishni boshlaganman, ya'ni o'sha kodlarni buzish, viruslar yasash, viruslarni tarqatish va viruslar orqali kompyuterlarni boshqarish imkoniyatiga ega bo'lganman o'sha paytlar, birinchi, ikkinchi kurs paytimda. Agar ko'p tanishlarim ko'rayotgan bo'lsa, buni ham eslashadi. Aynan TATUda juda ham ko'p mashhur videolarim mashhur bo'lib ketgan. Ya'ni aynan как раз Dubayli edi o'sha inson ham. Aynan Toshkentda turib Dubaylik bir inson kompyuterni qanaqa qilib kirib, hammasi noldan o'sha video kurs qilib tayyorlangan, ya'ni virus yasash, o'sha rasm ko'rinishida yuborish, uni ochish va shu orqali offline, то есть parallelni, то есть boshqarish hammasi o'sha videolar TATUda mashhur bo'lib ketgan va TATUda o'sha paytlar birinchilardan bo'lib sechevoy antivirusni o'rnatganman. Ya'ni bitta antivirus set orqali boshqariladi. U paytlar ko'pchilik bilmasdi bu narsani, chunki Axborot texnologiyalari universiteti bo'lgani bilan bizani paytda hamma domlalarning kompyuterlari qotib yotardi. Bizi to'g'irlab berardik, shunga baholarimizni to'g'irlab berishardi. Вот, xullas o'sha paytlarda bir narsani tushunib yetganman. Shundan boshlay. Hacker bo'lish qiziq, rostdan ham qiziq edi. Lekin o'ta kuchli hacker bo'lish nima deydi? Maksimum ikki xil yo'l berardi. Birinchisi Chase'ni yo'l bilan qanaqadir kompaniyaga ishga kirish programmist bo'lib, men hacker programmist. Ikkinchisi ko'p joylarda nima deydi, har xil joylardan pul o'mara degan hacker, endi nelegalni hacker deymiz buni. Вот. Va tushunib yetdim-da, demak ikkitalasi ham qiyin. Birinchisi juda ham ko'p daromad beradi, lekin hamma uni hacker bo'la olmaydik va qonunni buzasiz. Ikkinchisi, ma'lum bir firmada ishlasangiz yaxshi oylik berishi mumkin, lekin bu sizga o'sha orzudagi hackerlar daromaddagi daromad bermasdi. Keyin internetdan daromad qilish mumkin bo'lgan qaysi soha borligini rosa qidirdim. Qidirdim va tasodifan shu reklamaga ko'zim tushib qoldi. Robotlar erasi boshlanayotganligi haqida, aynan birjada robotlar savdosi va shu maqola orqali trading sohasiga qiziqib qoldim. Va eng qizig'i shundan boshlandi. Bu 2010 yil, 10 yil, почти 11 yil muqaddam. Tasavvur qiling, umuman rus tilini bilmaydigan yigit. Umuman va internetda kirishi boshlangan. O'sha paytda endi internet уже 2010 yillar rivojlangan, lekin men umuman rus tilini bilmasdim, chunki eski shaharda katta bo'lganman. Va har bir narsani tarjima qilib chiqardim, Google'dan perevod qilardim, boshqa narsa qilardim va birja degan soha borligini bilib qoldim internetdan. Va birjaga oid kinolarni ko'rishni boshladim. O'sha paytda 87 yilda chiqqan Wall Street Deньги не спят, Michael Douglas kinosi chiqqan paytlar ancha bo'lgan o'sha paytlar. Va dunyoda Wall Street degan ko'cha borligini bildim. Va u yer finansiy markazligi va u yerda milliardlab dollar pul aylanishi haqida, umuman treyderlik sohasi haqida va mashhur treyderlar haqida o'qishni boshladim. O'sha paytda bu soha meni o'ziga juda ham rom qildi va bu sohani o'rganishga qaror qildim. Bu sohani o'rganarkanman, bu sohadagi nima deydi, ko'pchilikda o'sha paytlar ko'pchilikda yo'q hislat o'zimda borligini payqadim. Ozgina maqtovman shekilli. No, hammasi bor haqiqat. Bu sohada sabr juda ham katta kuchligini va birjada haqiqiy ovchi bo'lish mumkinligini, bekorga o'sha bo'ri so'zi, Wall Street bo'ri so'zi ishlatilmasligini
O'sha paytlarda ham payqaganman, ya'ni bu sohaga mana ko'pchilik yozadi menga, "Azizaka, treyderlikni o'rgating, o'rganmoqchiman." Ko'pchilik baribir xolim zamin bu sohaga kirib keladi. Tez pul ishlash ilinjida, katta pul va tez pul va tez boyib ketish. Va sizlarga mana karyeramni aytib beraman, o'sha paytlar menda absolyutni tez pul ishlash fikri bo'lmagan. Lekin bu sohada agar yaxshi bilimga ega bo'lsam, juda ham katta bir chegara bilmas bir moliyaviy imkoniyatlar borligini o'sha paytlar his qilishni boshlaganman. Va birinchi o'zimga bergan so'zim, trading sohasini oldin yaxshilab o'rganaman. Yaxshilab o'rganaman va yana yaxshilab o'rganaman. Xullas, pul ishlash emas, umuman bozor mexanizmi, traderlik sohasi va bu sohadagi insonlarning hayoti va milliardlab dollar umuman olganda reali trading beradigan imkoniyatni bilmadim, qaysi sohada bu soha kabi erishish mumkin, man bilmadim to'g'risi. Sababi mana man hozir Dubaydaman, bitta noutbukim bor, boshqa hech nimam yo'q. Mana shu mana hamma narsam va menga yetadi minglab daromad qilish uchun mana shu noutbukni o'zi. Va bu darajaga erishishimga o'sha paytdagi qarorim juda ham muhim bo'lgan, sizlarga sraz aytaman. Ya'ni eforiyaga berilmaganman, qanaqadir tez boyib ketish shunaqa narsalar bo'lmagan. Va ko'pchilik hozir o'rganadi, ko'pincha mani kurslarimga kelib bir oydan keyin millioner bo'lib ketmoqchi bo'lganlar juda ham ko'p, hozir efir ko'rib o'tirishibdi. Har doim men o'zimni taqqoslayman va kamdan kam odamga odam bilan o'zimni taqqoslay olaman. Nimaga? Maqtanish emas, bor narsani aytaman. Men minglab grafiklarni o'rganib chiqqanman, minglab grafiklarni. Tasavvur qilsam, mana deylik, men sizlarga hozir ko'rsataman. Mana shu grafik bo'lsa, mana shu grafiklarni tarixda takrorlanuvchi minglab grafiklarni o'rganib chiqqanman. Nimaga bu? Nimaga mana shu model har doim ishlaydi masalan? Nimaga shu model ishlaydi masalan-da endi? Book va vot masalan book va M modeli, klassik model mana book va M, nimaga shu model paydo bo'lsa narx pastga ketadi? Nimaga book va W modeli paydo bo'lsa narx tepaga ketadi? Shularni hammasini o'rganib chiqqanman. Nimaga narx bitta naklonda bir necha marta atskok bersa, aynan o'shani buzgandan keyin pastga ketadi? Ko'rasizlarmi? Hamma narsa o'rganib, shularni menga juda ham qiziq bo'lgan, chunki bu takrorlanuvchanliklar daromad olib keladi axir bizga. Va nimaga shu oddiy narsani odamlar kutish san'ati yo'qligi? Bu trading, bu kutish san'ati mana. Nimagani oddiy klassikani misol qilmayman, endi hozir juda ham ko'p modellarni bilaman, boshqa o'zim ishlab chiqqan modellar ham bor. Nimaga bozorda mana shu M modeli ishlaydi? M modeli bo'lsa shu model paydo bo'lgandan keyin naqd tepaga ketadi. Nimaga vot mana o'sha W modeli itakdali? Nimaga kuchli tushishdan keyin aynan 50% narx qaytadi? Va nimaga chasta ko'pincha 50% aynan kuchli tushishdan keyin 50% narx qaytgandan keyin narx darishi davom etadi? Ko'rasizlarmi? Bu shunchalik qiziqki, bunaqa takrorlanuvchanlik har doim mavjud mana. Bu yerda ham shunaqa baribir mana 50% dan qaytdi. Ko'rasizlarmi? Mana shular qiziq bo'lgan va bularni tarixdan o'rganib chiqqanman. Ha, minglab grafiklar o'rganilgan va kechalari uyqu qochib, endi bitta narsani tushuninglar, har xil narsa bor-da. Ko'pchilik aytadi menga, bu darajaga ketguncha rosa mehnat qilgan. Aziz do'stlar, men bu sohada qiynalmaganman. Qiynalish so'zini ishlata olmayman bu sohada. Moraliy qiyinchiliklar bo'lgan hayotda, lekin bu sohada men mazza qilib o'rganganman. Nimaga? Bu sohada mana grafik ko'rdinglar o'zingizlar, bu hozirgi oltinning narxi edi va grafik va men borman, boshqa hech nima yo'q. Va tasarruf qilasizmi? Hamma narsa o'zimga bog'liq. O'shaning uchun g'arbda bu orzular, nima deydi, kasb nimaga orzular kasbi deyiladi? Nimaga? Chunki bu sohadagi eng katta plus bu ozodlik va shu bu ham ko'rdinglarmi, baribir o'sha tarbiya bilan, shunga o'xshagan narsalar bilan, ya'ni onamiz bitta ko'z bilan bizani katta qilganliklari uchun bizada nima deydi, juda ham nozik tarbiya qilganlar-da, bir baqirmasdan, bir urushmasdan tarbiya bo'lganimiz uchun juda ham bir nima deydi, g'ururli bo'lib katta bo'lganimiz uchun men hech qachon tasavvur qila olmaganman to'g'risi, kimnidir qo'lda ishlashimni, kimdandir baqirishni, chunki umuman hech kimdan baqirishni eshitmaganman hayotda va hech kimga bo'ysunish nima deydi,
Xullas, bo'ysunish qobiliyati menda yo'q, to'g'risini aytaman. O'shaning uchun shu kasb tanlaganman va hozir nima deydi, o'zimga ham o'zimga bek. Xullas, sifr raqamlarni kengroq davom ettiramiz. Va shu tariqa 2012 yilda 2011 yilda birinchi investitsiyaga ega bo'lganman, 25 ming dollar va shu investitsiya qabul qilganim ham juda ham katta xatoligini o'sha paytda o'zi tushunib yetganman. Ko'rasizlar, qanchalik eyforiyadan qochganman, ya'ni nimaga? Chunki o'sha narsani bir haftada 3000 4000 dollar pul qilib, keyin 7 8 ming dollar minusga tushganimda qo'lim qaltirashni boshlagan edi. Tasavvur qilinglar, birinchi kurs talabasi uchun bu investorning pulini yo'qotib qo'yish mumkinligi qanchalik qo'rquv beradi. Va yana pauza qilganman, yana o'sha yili o'rganganman va 2010 yil o'zimni depozitimga ega bo'lganman. Aynan bizni zapasdagi kvartirani sotib uydiga va o'shani savdo qilishni boshlaganman. Va 2012 yili oxirlarida уже yaxshigina daromadga ega edim. 2013 yilda hayotimdagi переломный момент, ya'ni o'sha o'zgarish davri paydo bo'lgan hayotimda juda ham katta. Man ishlagan brokerskiy kompaniya, man top upravlashchilardan biri bo'lgan brokerskiy kompaniya yopilib ketgan va bu ham bilimsizlik oqibatida bo'lgan. U kompaniyaning litsenziyalari bilan qiziqmaganim uchun va o'zimizni oilaviy pul jamg'armamiz va investorlar, ya'ni xalqaro zarubejniy investorlar tomonidan ajratilgan 400 ming dollar va o'zimizda 100 ming dollar pul 2013 yil oktyabr oyi dan boshlab o'sha kompaniyani yopilishi va man noldan karyerani boshlaganman. 2010'da boshlaganman, 2013 yilda ajoyib natija. 2013 yilda yana noldan ko'pchilik. Eng qizig'ini aytaman sizlarga. Nima deydi? O'sha paytlarda manda hech qanaqa depressiya bo'lmagan, ko'pchilik aytadi depressiyaga tushib qoldim, tushkunlikdaman. Sababini aytaman sizlarga. İkkita sabab bor. Birinchidan, u pul mani xatoyim bilan yo'q bo'lgani yo'q. Buni man aniq o'zimga ishontira olganman. Birinchidan. Ikkinchidan, topilgan darajaga qanaqadir ma'lum bir inson darajaga chiqib yana pastga tushsa, u darajaga yana chiqib qolaveradi. Так что, xato qilishdan qo'rqmanglar. Hech qanaqa, ya'ni наоборот, odamda yashirin kuch paydo bo'ladi. Hiç bo'lgan sizlarda do'stingiz qanaqadir maqtanib qo'ysa yo xafa qilsa, ichingizda shunaqa narsa bo'lgan, hali ya tebe pokажу dedi yo ko'rsatib qo'yaman. O'shanaqa narsa bo'lgan menga i sohani noldan boshlaganman, ничего страшного. То есть 2013 yilda va 2014 yilda Centavi Shot 2013 yilda o'zi Centavi Shot ochib 2014 yilda rezultat qilganman. Va 2014-2015 yilda Amarkesken kompaniyada eng zo'r upravlashchi bo'lib yilda tugatganman. Va 2015 yilda yana bir hayotimdagi muhim voqealardan biri o'sha mashhur bo'lgan treyder Aleksandr Gerchik bilan shaxsan o'zim tanishib Ukrainaga borganman. Ularning taklifiga binoan va birgalikda hamkorlikda ishlash boshlaganmiz. 2016 hozir hamma ular bilan birgalikda hamkorlikda ishlayman. Ajoyib nima deydi ular bilan atnashyapmiz Aleksandr Gerchik bilan. Va oxirgi 2 yilda 2018 yilda mana As Capital kompaniyasiga asos soldim 24 yanvarda tug'ilgan kunimda. Va mana hozirda As Capital kompaniyasi faoliyatini Toshkentda davom ettiryapti. Man esa Dubaydaman va nima deydi? Hozirda bir necha endi tezlashib ketdi hammasi. Hozirda bir necha million dollar aktivlarni boshqaraman xalqaro investorlarimniki va Dubayda aynan katta investitsion kompaniya ochish niyati hozir menda mavjud va shunga qarab ketyapman va aynan shu yillar davomida yig'ilgan bilimni 2021 yilda Super Ming loyihasi ga ajratgan bilimlarim, ya'ni ular uchun ajratilgan mana shu manda nima deydi mana tak hozir ko'rsam mana manda ishlab chiqilgan sizlarga robotlarni ko'rsatishim mumkin, bemalol ko'rishinglar mumkin, test qilib va mana shu hamma bo'lmasa ham ko'p qismli bilimlarimni mana robot bu endi tarixdan tekshiryapti.
va ko'rganinglar deyman, robot matematik ajoyib hisob kitobga ega va o'zi savdo qiladi, va mana shu robotlar asosida yaratilgan strategiyani albatta man Superming loyihasida o'rgataman, ko'pchilik o'rgatmoqchiman. Va bu loyihadan maqsad kimnidir millioner qilib yuborish emas, sira aytaman, bu loyihadan maqsad bir yil davomida zamonaviy sohani judayam chiroyli holatda o'rgatish. Bu loyihadan maqsad ko'pchilik nima deydi, har xil savollar beryapti bu loyiha bo'yicha oxirgi paytlar. Aziz do'stlar, bu loyiha judayam katta yashirin nima deydi, bu bir sirlarga ega, uni ayta olmayman, faqat loyiha qatnashchilariga ayta olaman. Va eng oxirgi bizani blokimiz aynan algo trading bo'ladi va ular ajoyib robotlarga ega bo'lishadi, algoritmiki algo trading bo'limida. Lekin ungacha aynan bozorda o'zlari mustaqil ishlash imkoniyatiga ega bo'ladigan bilimlarni man albatta bu loyihada o'rgataman. Va ko'rib turganingizdek, karyeram qanaqa boshlaganimni va hozir qanaqa natijalarga erishganimni va nima deydi, ko'rib turibsizlar, mana robot o'zi savdo qilyapti. Xullas, man test tugagandan keyin ko'rsataman, bu sentyabrdan boshlab yoqilgan ekan. Bu soha hech qanaqa nima deydi, SEO marketing emas, tarmoqli marketing emas, bu hech qanaqa piramida emas aziz do'stlar. Bemalol internetga kirib o'zinglar qarab chiqishinglar mumkin. Trading sohasini tarixi 100 yildan oshiq tarixga ega va bu sohada maqsad bitta, umuman olganda arzon olib qimmatga sotish, faqat internetda biroz zamonaviy ko'rinishda. Bilasizlarmi, oxirgi yillar 2012 yildan boshlab juda ham mashhur bo'lib ketdi bu soha SNG davlatlarida. Bir qancha sababini aytib beraman sizlarga. 2012 yil aynan DiCaprio o'ynagan Wolf of Wall Street filmi boshlab berdi bu narsani. Keyin oradan biroz vaqt o'tgandan keyin Igra na poniženiye kinosi chiqdi, ya'ni mirovoy krizis haqida va treyderlarni qanaqa milliardlab daromad ko'rganligi haqidagi film. Undan keyin 2015, 16, 17 yilda, ayniqsa 2017 yil butun dunyo bo'ylab ajiotaj bo'lib ketdi, Bitcoin voqeasi. Va mana ko'rib turibsizlar, Bitcoin salkam 30 mingga yaqinlashib qoldi hozir. Va 2020 yil pandemiya davrida Amerika IT kompaniyalari nihoyatda gigantski daromadlar olishdi va yangi texnologiyalar, ya'ni Elon Musk, Tesla kompaniyasi va umuman hamma top, Bill Gates bo'ladimi, hamma boshqalar ham juda ham katta daromad, ayniqsa Jeff Bezos, Amazon aynan onlayn dostavka, aynan pandemiyada milliardlab dollar daromad ko'rdi. Xullas, umuman olganda plus pandemiya shuni dokazat qildiki, haqiqatdan ham inson har narsaga tayyor bo'lishi kerakligiyu va aynan texnologiyalarni maksimal darajada foydalanish kerakligi. Mana ko'pchilik eplagan eplardi, onlayn dostavkalar qildi, boshqa narsa qildi, ko'rdinglar, ko'p narsa baribir onlaynga o'tib ketishini taxmin qilish qiyin emas va natijada kelajakda juda ham ko'p traditsionniy kasblarni yo'qolib ketishi bu fakt bo'lib qoldi. Xullas, men uchun sohamni faqat daromad olib kelgani uchun emas, shunchaki juda ham yaxshi ko'raman bu sohamni. Iskustva men uchun soham. Men sizga premyerni tak hozir test bo'ldi bu yerda. Mana taxminan sizlarga mana bir jamoam, Dream Team jamoasi bor. Mana alohida loyiham, bularga berilgan bilimlar boshqa joyda o'rgatilmaydi, ma'lumotga va'da berganman, to'liq o'rgatilgan. Mana oddiy misol ko'rsatishim mumkin sizlarga. Mana qarang, mana bugun berilgan ideya, mana ideya, mana narxda, mana shu nuqtadan qaytishi, mana NZD Kanada to'g'ri soatli, mana ko'rishinglar mumkin qanaqa, ya'ni qizil nuqtaga borib qaytishi. Va aynan shu qizil nuqtaga borib bugun qaytishini qaranglar, qanchalik aniq ishlagan. Va ko'rasizlarmi, bunaqa narsalarni yillar davomida bozorni kuzatish natijasida
erishilgan bunaqa bilimga va davom etamiz. Va hozir mana уже bizani robotlarimiz biz uchun ishlaydi va hozir mana test ketyapti. Bir minut. Tak. Qani bizda vizualni. Mana hali ham mana agar o'sha oilada shunaqa daromad qilgan bo'lardi, mana robotni qilgan sdelkalarni ko'rishinglar mumkin mana. Robotni mana hali ham o'zi savdo qilyapti. Bu test to'g'ri, no, lekin farqi yo'q, bu kelajakda ham xuddi shunaqa ishlaydi. Va mana bizni daromadimizni o'sish tezligi, mana startovый narx biroz ubitik va mana ko'ramiz nima bilan tugashini. Ko'rib turganingizdek, soha juda ham jiddiy. Va bu sohada juda ham ko'p aldovlar bor. Buni ham aytib o'tishim kerak, ya'ni ko'p joylardan telefonla qilishadi, bu aksiyasini oling, bu aksiyasini. Men bilasizlarmi nima tarafdoraman? Har kim o'zi mustaqil o'rganishi va o'zi mustaqil kuchli bilimga ega bo'lishi va hech kimning yordamisiz o'zi daromad qila olishi. Mana shu tarafdoraman, o'shaning uchun men ko'pchilik O'zbekistonda investitsiya taklif qilishadi, olmayman. Investitsiya har xil summa. Aytib o'tganimdek, pandemiyadan boshlab 2 million dollar, ya'ni atkaz qilingan summalarim, chunki u summadan hozir savdo qilayotgan summalarim juda ham katta. Va shuni aytishim kerakki, endi ajoyib bir loyihaga qo'l uraman 2021 yildan boshlab. Men o'zimni ko'paytirmoqchiman, просто так. Bir necha ming ta odamni ko'paytirmoqchiman va bu loyihaga sabr qiluvchi insonlar, sohani sabr bilan o'rganuvchi va zadaniyalarni vaqtida qiladigan, xullas albatta bu bepul emas, lekin ishoning, sohada o'sha to'lanadigan 1000 dollarga 1 yillik proyektga oladigan bilimlar bu summadan juda ham qimmat turadi. Kimga soha qiziq bo'lgan bo'lsa, o'zinglar bemalol internetda traderlik sohasiga oid ma'lumotlarni o'qib ko'rishingiz mumkin. Soha haqiqatdan ham juda ham ajoyib imkoniyatlarga ega. Shu bilan birgalikda dunyodagi eng zamonaviy va shu bilan birgalikda soha dunyodagi eng qiyin sohalardan biri hisoblanadi. Lekin bu sohada ko'p narsani juda ham murakkablashtirib yuborish ham kerak emas. Chunki maqsad oddiy-ku, faqat ikkita variant bor bu sohada: narx hozirgi narxdan yoki tepaga yoki pastga ketadi, demak variatsiya juda ham ko'p bo'lishi mumkin emas. O'shaning uchun shuncha yillar davomida to'plangan bilimim bu sohada xohlovchini daromadga chiqarish imkoniyatiga ega. Va buning uchun albatta sabrli va professional podxod kerak bo'ladi. Va qisqa YouTube'da men haqimda ko'p videolar bor, ko'rib chiqishinglar mumkin. Aziz Xalikov deb yozsanglar. Mani ko'pchilik o'sha haqiqatdan o'sha pahlavacha videosi, bola videosidan keyin tanishib boshlashdi. Nu undan oldin ham chiqishlar qilib yurardim, lekin asosan SNG davlatlarida, Rossiya, Ukraina va Qozog'istonda aynan bu soha vakillari mani ko'proq tanishadi, chem O'zbekistonga nisbatan. Va maqsad yaqinda 2001 yil, 2021 yil harakat qilib ko'ramiz. 100 million dollar aktiv boshqarishga chiqishga va bunga erishishimiz mumkin va bu taxminan Super Ming loyihasi ishtirokchilari bilan birgalikda 10 million dollar aktiv boshqarishga harakat qilib ko'ramiz. Buning uchun berilgan zadaniyani hamma amalga oshirsa, buni birgalikda qilish mumkin bo'ladi deb o'ylayman. Va hozir ikkinchi telefonimni olib kelib men ko'rsatishim mumkin. 2019 yilga arxiv qilib qo'ydim, Instagramda ko'p postlarni o'chirib tashladim. 2019 yilda maqsad qo'ygan ekanman. Esda qolarli voqealar, o'sha maqsadimga ko'piga, juda ham ko'piga erishibman, endi ko'rinman. To'g'risi o'sha sport kar olaman degan ekanman, sport kardan qolishmaydigan mashina oldim. 5 million dollar aktiv boshqarishga plan degan ekanman, undan ham ko'p aktivlar oldim, xullas ko'rdinglarmi? Aytadi-yu, hech kim hech kimning orzularini o'g'irlab qo'ya olmaydi, hech kim hech kim ustidan kulishga haqqi yo'q deb, chunki bu sohada imkoniyatlar haqiqatdan ham gigantski desam bo'ladi. Va aziz do'stlar, qisqacha shunaqa. Va men hozir efirni o'sha Super Ming loyihasiga qabul e'lonlar beriladigan kanal bor, o'sha yerga tashlash uchun sahnat qilaman va savol javobligi
alohida kiraman. Hozir vaqtinchalik efirdan 1-2 daqiqaga chiqib turaman. Va endi efirlarimni ko'rish boshlagan insonlar nima deydi? Kuzatib borishlarini tavsiya qilaman va sizlarga yil davomida ajoyib yangiliklar, ajoyib o'zingizni ko'zingiz bilan ko'rasizlar. Chunki aynan Superming loyihasini birinchi mehmonlari Dubayga fevralda kelishadi. Yanvardan, o'zi yanvarda start bo'ladi, fevralda kelishadi. Va savollarga javob berishga harakat qilaman. Va siz ozgina vaqtimiz bor ekan, robot hozir 14 dekabrda va sizlarga natijasini ko'rsataman. Ungacha savolinglarni tayyorlab qo'yishinglar mumkin. Va mana shu robot bilan birgalik. Mana shu bunga o'xshagan robotlar manda bitta emas, juda ham ko'p. Ko'rdinglarmi? Payt o'tishi bilan aynan tradingda shu cho'qqigacha chiqishga harakat qilish mumkin. Ya'ni уже manga joyini ham ahamiyati yo'q. Umuman olganda man bemalol dunyoni istalgan nuqtasida umuman ishlamagan holatda ham katta daromad olishiga imkoniyatiga egaman. Lekin bu oson pul topish degani emas. Bu ma'lum bir yillar davomida to'plangan bilim natijasi va lekin shunga hamma harakat qilishi mumkin. Chunki sizlarga qiziqarli ma'lumotlar aytishim mumkin. Hozir dunyoning 70% deyarli yirik banklari ham algo trading bilan shug'ullanishadi. Ya'ni insonni savdo qilmaydi уже u yoqda ham. Amerikanski juda ham katta hedge fondlarni ham уже u yerda robotlar boshqaradi. Robot deganda temir robot emas, man programma nazarda tutaman, dastur. Ya'ni искусственный интеллект, нейронная сеть и bu kelajakda juda ham bir katta nima deydi o'zgarishlarga olib keladi trading sohasida va nima deydi juda ham yirik imkoniyatlar beradi traderlarga sababi inson qilolmaydigan ishni robotlar qilish imkoniyatiga ega mana shunaqa maxsus algoritmlar olib tuzib va mana shu hamma algoritmlarni inson o'zi tuzadi eng qizig'i va oranglarda kimdir ham vaqt o'tib o'zi bu sohada bilimga ega bo'lib o'zi xohlagan robot tuzishi mumkin. Ma o'sha Superming loyihasida umuman algoritm nimaligini tushuntirib beraman va algoritmni qanaqa topish va tuzish texnikadan ela ularni ham bemalol kimdir bozorda hech kim payqamagan takrorlanuvchanlikni payqab qolishi mumkin va uni algoritm ko'rinishida yozib uni programmistga bersa o'sha robot ko'rinishiga qilib beradi. Xuddi mana man qilgan ishga o'xshab. Mana ma'lum bir qayta takrorlanuvchanlikni man ham sezdim va buni robot ko'rinishiga o'tkazdim va mana hozir sentyabrdan boshlab startga qo'ygan 1 million dollarga 1% bitta bitimdan risk bilan qo'yilgan nastroyka bo'yicha qo'ydim va mana hozir уже ozginadan keyin ko'rishinglar mumkin bo'ladi rezultatda. Ungacha bemalol tak shu efirda ko'rsatgim kelyapti rezultatni. Chunki ko'pchilik ko'radi buni keyinchalik. Va yaqinda bu yerda o'sha aytganimdek o'sha katta maqsadim yaqin 6 oy ichida уже katta jamoa tuzib Dubayda katta kompaniya. Yaqinda bu yerda anaqa bo'lib o'tdi, investorlar bilan uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Sohaga bo'lgan qiziqish nihoyatda katta pandemiya hisobiga teng bo'ldi. Biz bilmaymizu kelajakda nima bo'lishini, pandemiya bo'ladimi yo'qmi, to'y yana nima bo'lishini. O'shaning uchun manimcha internetda daromad qilish mumkin bo'lgan har qanaqa sohani o'rganib qo'ygan yaxshi deb o'ylaymanmi? Mana biz robotimiz natijasini ko'rsatishi mumkin sizlarga. Tak, mana. Sentyabrdan boshlab 1 millionlik depozitga 140 ming dollar daromad va строго по риск менеджменту stop loss'la hammasi joyida. Xullas, mana bitimlar soni. Xullas, 2021 yilda sizni ajoyib bemalol ishontirib ketishi mumkin. Ajoyib yangiliklar kutyapti hammani. Va texnologiyalar davrida texnologiyalardan maksimum foydalanishga harakat qilamiz va bir necha daqiqalarga sizlar bilan xayrlashaman. Hozir efirni saqlanib qilib, keyin sizlarga kiraman. Savolinglar bo'lsa berishinglar mumkin.